Innal ala bismillahir bada ziyorat asnosida e'tiborga molik bo'lgan jihatlar avvalo qabrlarni ziyorat qilishlik shariatda mandub amallardan targ'ib qilingan amallardan payg'ambar alayhissalotu vassalom muborak hadisi sharaflarida avval man sizlarni qabrlarni ziyorat qilishlikdan qaytargandim endi qabrlarni ziyorat qilinglar chunki u sizlarga oxiratni eslatadi deb qabrlarni ziyorat qilishlikka targ'ib qildilar demak qabristonlarni borib ziyorat qilishlik savobli amallardan uni odoblaridan biri demak albatta mustahab amal hisoblanadi imkoni boricha tahoratli borishlik afzal va albatta borganda ham o'ziga xos bir ibrat olish maqsadida chiroyli bir tafakkur tadabbur og'irlik vazminlik bilan ziyorat qilib ana o'sha qabristonda yotgan otamiz bo'ladimi mehribon onamiz bo'ladimi yoyinki yaqinlarimiz bo'ladimi yoyinki ulug' ajdodlarimiz bo'ladimi ana o'shalarday bir holatga bir kuni biz ham tushishligimizni tadabbur qilishligimiz tafakkur qilishligimiz va albatta o'ylab demak ana o'sha oxiratga qabrdagi holatga tayyorgarlik ko'rishlik to'g'risida demak har bir inson ibrat olishligi lozim bo'ladi va albatta qabristonga borganda yana e'tibor berishligimiz kerak bo'lgan jihatlardan biri qabrlardagi mayitlardan yordam so'ralmaydi chunki mayitlar o'zlari muhtoj bo'lib yotgan ular o'tmishdagi avlodlarimiz ajdodlarimiz hisoblanadi hazrati payg'ambar alayhialotu vassalom muborak hadisi shariflarida imomi bayhaqiy va imomi daylamiy rivoyatlarida kelgan hadis payg'ambarimiz aytgan ekanlar ya'ni qabrda yotgan mayit ba misoli suvga g'arq bo'lib ketayotgan yoyinki ya yordamga muhtoj bo'lib turgan insonga o'xshaydi u o'z otasi onasi farzandi do'stidan yordam so'raydi agar ulardan duo yetsa ulardan demak mana shunday de xayrli duolar yetadigan bo'lsa ularga dunyodagi boyliklardan da ulug'roq bir ne'matlar hadiyalar yetgan bo'ladi deb payg'ambarimiz mana shunday ta'rif qildilar demak o'tgan ajdodlarimiz bo'lsin qabristonda yotgan ana o'sha yaqinlarimiz bo'lsin bizning duolarimizga ular ehtiyojmand bizning qilgan xayrli savobli amallarimizga muhtoj bo'lib turar ekan va go'yoki ularga demak bizni qilayotgan xayrli amallarimizning savobini baxshida qilishligimiz dunyodagi barcha boyliklardan afzal bo'lgan hadoyani jo'natgan bo'lar ekanmiz bu payg'ambarimizni so'zlari demak albatta qabristonga borganda yana e'tibor berishligimiz kerak bo'lgan jihatlar bugun ba'zi bir muqaddas qadamjolarda ziyoratgohlarda bedat va xurofotlar ko'payib ketyapti azizlar mana bu jihatda asl shariatda qanday ziyorat qilinadi ziyorat demak ana o'sha qabristonlarga borganda rasulullohning motabar odatlaridan biri qabrning tepasiga kelganda qiblaga orqa o'girib ana o'sha qabrda yotganlarga salom berardilar assalomu As alaykum ya ahlial qubur assalomu e alaykum ya ahlial qubur ey qabr ahillari sizlarga ollohni salomi bo'lsin olloh afiyat bersin sizlarni o'zi rahmatiga olsin gunohlarni kechirsin deb rasululloh duo qilardilar demak biz ham mana shunday mo'tabar odatga muvofiq qabrni boshiga otamizni onamizni qabrini boshiga borganda demak qiblaga demak orqa o'girib salom berib mayli bilgan oyatlarimizdan duoyi fotihalarimizni qilishligimiz darkor bo'lar ekan va yana undan tashqari e'tibor berishligimiz kerak bo'lgan yana asosiy jihatlar ba'zi yoshlarimiz bilib bilmasdan ana o'sha qabrlarni tavof qilishlik holatlari bu harom muhtaram azizlar yoyinki undan tashqari qabrlarni yuziga surkashlik yoyinki qabrlarni o'pishlik bular hammasi makruhu tahrimiy haromga yaqin bo'lgan makruh deyiladi shariatda bu narsalardan yoshlarimiz o'zlarini ehtiyot qilishligi va albatta qabrlarni ziyorat qilishda bu bidat va xurofotlarga yo'l qo'ymaslik lozim bo'ladi va yana undan tashqari qabrlarni oldida chiroqlar yoqishlik ham shamlarni yoqishlik ham hammasi harom hisoblanadi va albatta shariatdagi buyurilgan amal demak ana o'sha qabrlarni ziyorat qilishlik ulug' ajdodlarimizni qabrlarini ziyorat qilishlikda faqatgina ibrat olish ularning haqqiga duoyi xayr qilishlik maqsadinda ziyorat qilishlik sharan matlub amallardan hisoblanadi parvardigor jalla avalo o'tganlarimizni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin hayotlarimizni umri joniga iymoniga kasbikoriga fayzu futuhi ilohiy barakotini ziyoda aylagan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu